Akalar, ko'ringlar, без ishqibozlariga 2010-yil ishlab chiqarilgan, bir 30% краска si bor. Qo'qon mashina bozoridamiz, 2 aprel. Layk bilan подписка ni bosinglar. Uka, oldinlari nima deydi? Удар lari yo'qmi buni? Nomiga bo'lgan ekan oldin shu chap tarafda. Motor tarafdami? Kaltagi unaqa kuchli emas, ichiga o'tmaganmi? Yo'q. Motorda расход yo'q. Yo'q, расход yo'q. Bozor nechi pul ko'rdi bugun, uka? Bozor ko'rmadi, aka. Qancha deyapsiz buni? Sal yopishtirib gapiring endi, uka. 3,5 ming jicha kami bor. 3,5 ming kami bor deyapsiz. Краска si 30% bor deyapsiz, a? Yo'q, ochiq ochiqcha. O, полулюкс variantidan ekanda. Без кондиционер. 295 ming halol yurganmi, uka? Ha, halol, aka. Bo'ldi. Metallari, срок lari bordir, a? Hali metallni срок ingiz kirib qoladi-yu, o'shanga. Yo'q, aka, yangi, hali bir oy bo'lgan yo'q u narsalarga. Texnik o'rik hamma yoq o'tkazilgan. Ha, texnika o'tkazilganmi? Ha. Bir oy bo'lib qoladi endi-da. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Ukalar, mana ko'ringlar, chok holatimiz, заводской holatda turibdi. Arqa zo'r ekan lekin, ha? Молодец. Necha pulga beraverasang buni? Shu telefon qilishaversa, aka, kelishamiz. 2,5 tepasidanmi yo 3 tepasidan? 3 tepasida. Kampati 3dan chapcha tushib bermaysizmi? Yo'q, aka, 3dan tusholmayman. Bo'lganda haligacha beravergan bo'lardi. Mayli, aka. Nasiya savdo bormi? Yo'q, naq, aka. Baq, telefon nomer. 88 590 90 96. Gem beriladimi bunga? Оформление, aka. Ha, faqat o'tkazib olish kerak, a? Bo'ldi gap, aloqaga chiqarasizlar, aka. Akalar, avtomat коробка variantidan 2008-yil ishlab chiqarilgan, bir 30-40% краска si bor, mana ko'ringlar. Полулюкс variantlaridan ballonlar yangi holatda qo'yilgan, mana avtomat коробка ni. Aka, yurgani halol, a, bemalol ko'rsatib olish mumkin, a? 217 ming пробег da, mana avtomat коробка. Akalar, bitta solasizlarda maza qilib ketaverasizlarda, ey. Ko'ringlar, akalar, ey. Aka, metallari bormi? Yo'q, benzin. Benzinda. Aka, bitta motorni shuni qismini ko'rsatib yuboraylik. Удар unaqa yo'qmi, aka? Yo'q, удар bo'lmagan. Endi 40% краска si bor ko'pchilik. Ha, betida, aka. Bu o'zi ko'p краска lar, akalar, kuyib ketganiga qilinadi-da, aka. Hisobiga. Konditsionerlar bor, aka. Konditsionerlar Ishlaydi ular. Hamma yog'i. Молодец. Akalar, mana ko'ring, motorda расход yo'q deyishyapti. 217 ming yurgan xolos ekanda. Mana, akalar. Bo'ldi. Bitta orqani ko'rsataylik. Ballonni ham yangi qo'yib qo'yibsiz, aka. Aka, bu ген chiqadimi? Ген chiqmaydi, faqat o'tkazib olish kerak. Toshkentdan bor ekan, akalar. Lekin hech qancha yurmagan ekan mashina. Yo'q, aka. Qaranglar. Faqat o'tkazib olinadi. Bitta orqani ham ko'rsatib yuboraylik, aka. Oh, pechat ekan lekin. Mana ko'ringlar, akalar, заводской chok turibdi. Запаска larni ham qo'shib beradi. Kimga shunaqa avtomat коробка kerak bo'lsa, akaga bog'lanasizlar, qolgan batafsil ma'lumotni akani o'zidan olasizlar. Telefon nomer 90 203 60. Shu raqamlarga bog'laninglar, akalar. 2004-yil ishlab chiqarilgan, yangilik краска si bor. 2300 dollardan o'tib beraman deyapti. Ko'ringlar, akalar. Metallari ham bor, aka. Удар i bormi, aka, buni? Удар i yo'q. Серьёз. Qarang, motor блок без номер, Блок без номер. Блок без номер, yangi motor qo'yilgan. Yangi motor qo'yilgan. Ha, 17-yil motor qo'yilgan. 17-yil motor qo'yilganmi, aka? Документал da, xudo xohlasa. Документал. Без номер deb chiqadi xolos. Qarang, bu nomerga nima qilmang, egasi chetda. Egasi chetda. Ha, прописка si Toshkentda xolos ekan. Ha, прописка si Toshkentdami? Прописка si Toshkentda. Ген bo'ladi bu. Ген bo'ladi, egasi chetda-da, aqabaqa vodiydan. Aka, bozor nechi pul ko'rdi buni? 21 ko'rdi. 21 ko'rdi. Bermadingizmi? 2000. 3 4. Motori 2017 ekanda, без номер qo'yilgan ekan. Yaxshi. Xo'sh, qaysi variantidan? Простой? Простой. Yurgani 100 yo 453 ming ekan, ha? Metallari bor deyapsiz. Metali bor. Metallni срок i qanaqa, aka? Metan срок bo'lishi kerak. Bor, aka. Ha, bor. Bo'ldi. Ya, shart emas, aka, yur. Aka, qarang. Aha. Tikosi bo'lsa, бартер ham qilaveramiz. Tiko bo'lsa, бартер ham Tiko bo'laveradi. bo'lsa, ustini kelishamiz. Matizgachi, бартер qilaveramiz. Matizga. Sariq farq Matiz bo'lsa, o'rtacharoq Matiz Aha. bo'lsa, unga ham бартер qilaveramiz, aka. Bo'ldi, gap yo'q. Akaga aloqaga chiqinglar, kelishtirib berishadi akalar. Telefon nomer 99lik Aha. 991 08 36. Shu raqamlarga bemalol bog'lanishlari mumkin, akalar. 2012-yil ishlab chiqarilgan, ko'ringlar, akalar, dehqonni mashinasi. Mashinada to'rtta yumshoq balon bor, keyin плюс стеклодиска lar qo'yilgan. Motorda расход yo'qmi? Motor qilinganmi полный? O'ng tarafdami краска si qanotda? Ha, eshik betida. Akalar, mana ko'ringlar. Aka, bozor nechi pul ko'rdi buni? Bozor 3,5 qilishdi. Ha, 3,5 ga berilmadimi, aka? Xo'sh, полулюкс variantlaridan ekan, aka. Полулюкс supermi, aka, bu? Полулюкс gidrolika. Borda eng Ha, bo'ldi, gap yo'q, akalar. Ko'ringlar, полулюкс variantidan ekan. Rullar gidrolika holatda, рычаг lar qo'yilgan, Malibu rul bor mana. Aka, bu Sidina Sparkmi aka? O'zingizga moslagansiz ekanda. Aka, gen chiqami nomingizda ekan? Qilib beramiz yana. Молодец. Akalar, ko'ringlar, metallarigacha bor. Aka, metan срок i yaxshi? Metan yangi. Aka, shunaqa sidina qo'ysang bo'lar ekanda. Sparkniki. Video kameralarigacha bor, endi qo'yib qo'yamiz. Video registrator aka. Bo'ldi. Tushiramdan qo'shilsa beriladi deyasiz. Tushib beramiz. Ha, 4200 dollarni tushib berasiz. Bo'ldi. Gen chiqadi deyasiz. Telefon nomer? 90lik 203 00 07. Mana ko'ringlar akalar, dehqonchilik deyishyapti mana. Yurgan пробег i qanaqa aka? Yurgan пробег i 156 ming. 156 ming halol yurgan. 2012-yili ishlab chiqarilgan super variantidan metallarigacha bor. Aloqaga bemalol chiqishlari mumkin akalar. 2008-yili ishlab chiqarilgan full lux variantidan roller gidrolik. Mashina tut yumshoq bo'lon bor ekan, mana ko'ringlar akalar. Xo'sh, yurgan пробег i qanaqa aka? 400 ming yurgan, metallari ham bor a? Ha, metallari. 442 ming yurgan, barlari bor. Holati tiniq. Bozor qancha ko'rdi dedingiz aka? 2400 dollar ko'rdi. Mana akalar. 2008 arzonroq variantidan 3000 dollardan tushib berishadi. Balonlar yangi holatda ekan. Mana ko'ringlar akalar. Aka, удар lari yo'q a? Qaytida? Burchak oldicha aka oldi. Oldi ham mana jicha nimasida bor mani. Ha, metda bor orqada. Burchak. Ha, burchak. Korpusga o'tmagan burchakda ham удар bo'lgan, xolos qolganchilari yaxshi deyapsiz. Generali chiqami bu? To'g'irlab beramiz. Motorlarda расход yo'q a? Yo'q. Motorlarda расход yo'q, bemalol telefon qilishlari mumkin akalar. Uka ham yaqinda qildi. Коробка si yaqinda qilindi aka. Rosa bozorga tayinlanibdi-da, ertaga op, unaqa ekan, bunaqa ekan demaydigan variantlardan ekan. Telefon nomer aka 91lik 91lik 697 697 77 48. 77 48 raqamlarga aloqaga chiqishlari mumkin akalar.